Barchalaringizga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan men TTUZB bolalar. Bugun biz Minecraft o'ynaymiz. Qani bo'lmasam ketdi deyman-yu. Bugun, короче, так, olmos topish qiyin bo'ladi-yu. Olmos topish yo'q, bu set emas, set terishni ham bilaman-yu. Bunaqa set emas, oddiygina zol ochgandim. Просто lucky chiqib qoldi. Bolalar, iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. 41 tami, 42 tami obunachi bo'lgan. Shunga hozir to'xtanglar. Bir daqiqa. Короче, boshlayveraylik. Bo'lmoqchi edi. Kanalga iltimos, tez obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib 50 obunachi bo'laylik. Baribir 50 obunachida stream qilmayman-yu. Stream qilmayman. Ikkita верстак, qoyil maqom. Bolalar, obuna bo'lsanglar hech narsa qilmaysiz. Просто obunalar ko'payib, ko'p video, qiziqarli videolarni chiqarmoqchiman-da. Ko'p yo'bbani. Pullarni kiyamiz. Ikkita qilichim bor mani. Bugun biza o'zi olmos topsak. Bu videoni bilmayman. Oddiy serialli videolarni olaymi? Menga qiziq savol. O'zi "Bo'lmish hayot" degan video oluvdim. Keyin uni YouTube'ga qo'ymoqchi edim. YouTube'ga qo'yib bo'lmayapti. 15 daqiqadan kam video. Agar 100-200 obunachi bo'lsa, 18-19 daqiqalik videolarni qo'yish mumkin ekan. Va 19 daqiqalik edi. Menikida esa 15 daqiqadan past videolarni qo'yishim mumkin. Shu uchun "Bo'lmish hayotini" qo'ya olmadim. Ikki qism qilib tuzgandim. Endi qo'yaman deganimda qo'yolmadim. Eh, bu Minecraft o'ynamayman. O'ynash yomon ko'rib qo'yapman Minecraft. Minecraftda unda oho, qaraysan житель birash. Manki. Gapirishni ham bilmaydi. Do'stlarim bilan video olaymi? Hozir do'stim bilan, qaysi do'stim bilan video olaman? Hech bir do'stim bilan ola olmayman. Kim? Do'stim bor-yu, u bilan вообще Minecraft oldin o'ynardik u bilan. YouTube kanalim yo'q vaqtida bitta do'stim bor edi, shu bilan Minecraft bosardik. Hozir Roblox o'ynaymiz. Lekin agar hozir 100 bilan chiqsak, o'ynaydi u. 100talik o'ynatadi. O'ynab video olish uchun unaqa bunaqa deb o'ynaydi. O'zi ham bir nima qilib o'ynataman uni. Baribir o'ynaydi, lekin obunachi ko'proq bo'lsa-da. Постоянно videoni ko'rasiz. Lekin obuna degan tugmacha o'lgur bor shuni. Turadi, bittagina tirs bossanglar bo'ldi. Sizlardan hech narsa ketib qolmaydi. Bosib ko'ringlar, agar bosib kommentariya yozinglar, agar bossangiz sizga hech narsa bo'lmaganligini. Bosganingizda biringiz yo mazangiz qochganmi, bir nima bo'lib qolgan bo'lsa aytinglar. Shunaqa bo'lyapti deb kommentariyaga yozinglar. Shunaqa qilib aytinglar. Har bir kommentariyani o'qiyman. Iloji boricha javob qaytaraman men. Bularni yig'ishtirib olay. O'zim ham nima qilyapman? Bularni nima qilaman? O'zim ham bilmayman nima qilayotganimni. Sizlarga gaplar bitib bo'lyapti. Do'stlar, endi biz survivalni boshlaymiz demoqchi edim. Bitni qo'porib ketish kerak. Hozir ovqat yeyotgandim bu yerdan. To'xtanglar. Somon yo'qmi, somon? Pichan. Pichan kerak bo'lyapti menga bitta. Короче, men ketdim bu qishloqdan. Fu degan holatga ketamiz. Так. Qaytaman, qaytaman, qaytaman. Ha, bu yerda ikkita pechka qolib ketdi. Eh, do'stlar. Ey. Qanaqa video olayman, shunga tushunmayapman. Qanaqa video olsam obuna bo'lasiz, like bosasiz. O'zingiz ayting. Nima o'ynay desanglar o'ynayman, faqat PUBG o'ynayman. PUBG o'ynardim, yo'q. Men o'ynolmayman. Nimaga unaqa desanglar ham men o'ynolmayman uni. Botmisiz deb kommentga yozsanglar, endi mana videoga olganda juda ham qotarmi? Shuni umuman o'ynolmayman. Bot emasman endi. Bot emasman. 416da lekin Любойz bilan o'ynashga aqlim yetmaydi. Chunki Любой 416 kim o'ynasa ham yutqizaman. Lekin arena WoW zalida nima avtomatda o'ynasanglar ham uttiraveraman. Chunki WoW umuman вообще qotadi. Lekin arenada o'ynasak, arenada Любойz bilan 24 416 yutishga aqlim yetadi. O'zi pechkani qidiryapman men. Qarchi bo'ldi, surayni boshlaymiz. 7 daqiqa o'tib ketdi, shunaqa oddiygina gaplaganda vaqt ketyapti. Tak. Mana shu yerda tekinga tosh bor ekan, pastdan qazib o'tiramizmi? Roblox o'ynayim. Kommentariyaga yozib ketinglar bu bir o'yinning nomini. Siz aytasiz, shu o'yinni 100 talik komment o'qiyman, javob qaytarib yozaman. Keyin yana bir bilmayman, esimda yo'q, kimdir yana bir bola YouTube'ga video olayotganga hozir videolarimni ko'rib, obuna, likelarni bosib qo'yibdi. Ana shu bola agar ko'rayotgan bo'lsa, jigar, sizga kattakon rahmat, like, obuna qo'llab-quvvatlaganingiz uchun men ham sizni qo'llab-quvvatlayman. Joningiz sog' bo'lsin deb qo'yaman unga. Bitta bola bor-da, bilmayman kim ekanligini. Yordam berib, kommentariyalar yozib, ana Open Case o'yinimda Open Castle degan o'yinim bor edi. Mifik u buni ochadigan u o'yinim o'chib ketgan. Shuning uchun men uni qaytadan yukladim. Bugun baribir kirmayapti, chiqarib yuboryapti. Noto'g'rilik bir nima deb. Oddiy hiylasini yuklab ko'raman endi. Puli kam hiylani. Endi puli ko'p bo'lganda sizlarga video olish zo'r edi-da unda. Pul qolmaydigan VIPni olib qo'ygandim. Buni ham olib ko'ramiz endi. Keyinroq qilaman ularni. Yana nima demoqchi edim? Ana Open Castle degan yana bitta o'yin o'ynayotgandim. Ana oddiy hiyla ochadigan. Unaqa mifik ultimate'larni olib sotib pul qiladigandan. Shunda shu bolaga hozir rahmat degan bola menga yozgan ekan. Oka, men ham o'ynab ko'rdim. Meni omadim kelmadi dedi. Shu uchun u Open Castle degan o'yinda omad kelmaydi emas, keladi 100 talik. Unga tavsiyam oddiy nolli paklardan ochib, 1K pul yig'ib, 1K pokachin va men aytgan ko'rsatadigan keysimni olsangiz to'g'ri. Endi birda Birdagina bera olmaydi. Bir ikkitasida beradi. Uch bo'ldi shunaqa video. Bir qiziqsiz bo'ladimi, qiziqsiz bo'lmaymi, man bilmayman. Nima qiling, obuna bo'lmaysizlar. Man qayerdan qiziq video qo'yaman? Motivatsiya umuman kelmayapti. Agar motivatsiya qilib 50 obunachi WhatsApp chet tilini ham bedro qo'yib yuborsanglar, va bo'lardi-yu. Bunaqa bo'lmaydi. Ular, iltimos, sizlardan obuna bo'linglar. 50 obunachi bo'ling. Shunda motivatsiya kelib, чётко videolarni olaman. Чётко, чётко har kuni video olaman demayman-yu. Bir oyda 5, 6, 7 ta video. 7 ham emas, 10, 15 video. Biz YouTube'ni boshlaganimga bir oy bo'ldi. Уже 60 ta video qo'yganman-da. Aytchi boru. Bo'ldi hozir. Shunaqa bag bo'lib qoldi. 19 ta temir bu yoqqami? Bu yoqqa ikkita deb turibman-da, ikkita. Pishirib olamiz. Bu yoqqa ham qo'yaveramiz. Bola endi shamollagan bari alashtirmaysizlar ularni. Bu yoqqa olib berib buni qoraylik. Bitta, ikkita, uchta. Nimaga unaqa oddiy, unaqa bunaqa deb olib tashlamayman. Boshqalar olib tashlaydi-yu anaqa. Endi men unaqa qilib olmayman. Nimaga? Yo'q, rahmat. Yo'q, rahmat. Aytgancha men videoni tugataman. Yo'q, hozir videoni cho'zib yuborsam bo'lmaydi. Qaranglar. Oxirida bitta shlapani kiyib. Bo'ldi, qaruvchi, men olmos topish edi. Men olmos shlapka yasadim. Shlapka. Bitta bor ekan. Qaruvchi qidirib o'tirmayman. Bolalar 5 ta Bolalar, короче, 5 ta olmosni yasadim. Men uddaladim challenge'imni. Obuna bo'ling, like bosing, video tugadi.